Hasan noinsof, menga do'st bo'lsang, yerni buzishdan oldin nima qilasan san, qo'lingdan kelmasa yerni buzib. Ha, uni buzishdan oldin kallang bilan o'tirib yerga buzgandan foydami? U noinsoflarga shuncha pul berdik, 30 milliard, 50 milliard pulimni olding. Ha, nima qilasan u pulni? San nima, katta xolangni pulimi bu, Minfinni puli? Yo o'tkazib qo'ygan joying bormi san O'zbekistonga bitta noinsoflarni? Ha, qo'lingdan kelmasa nima qilasan uni, tuppa tuzuk turgan odamni? Odam-ku, san o'zingdan xulosa qil, san uyingni kelib birov buzsa. Noinsofman man, kim sizlarga aytdim? Man sizlarga qaysinga topshiriq berdim buzgin deb? Birontangga topshiriq bergan yo'qman. Buz uyni, u qil uyni, balo qil. Man sizlarga aytganman, odamni rozi qilib, janob Zokirov degan vazirim bilan birga o'tirib, proyekt qilib, bosh vazirga hisobot qilib, keyin qilinglar deb berganman. Biza buz deysan. E, buzishdan oldin sen o'zingni kallangni buz, o'zingni kallangni buz. Sizlar bilan mana shunday katta-katta ishlarni biz amalga oshira olamizmi? Hech qachon oshira olmaymiz. Nimaga desa, sizlarga bir topshiriq berish o'zi. Odam qo'rqadi. Nimaga desangiz, saviyang yo'q, biliming yo'q, ilming yo'q, kitob o'qimaysan, prezidentning qarorini o'qimaysan. Hasan noinsof, menga do'st bo'lsang, yerni buzishdan oldin nima qilasan san, qo'lingdan kelmasa yerni buzib. Ha, uni buzishdan oldin kallang bilan o'tirib yerga buzgandan foydami? U noinsoflarga shuncha pul berdik, 30 milliard, 50 milliard pulimni olding. Ha, nima qilasan u pulni? San nima, katta xolangni pulimi bu, Minfinni puli? Yo o'tkazib qo'ygan joying bormi san O'zbekistonga bitta noinsoflarni? Ha, qo'lingdan kelmasa nima qilasan uni, tuppa tuzuk turgan odamni? Odam-ku, san o'zingdan xulosa qil, san uyingni kelib birov buzsa. Noinsofman man, kim sizlarga aytdim? Man sizlarga qaysinga topshiriq berdim buzgin deb? Birontangga topshiriq bergan yo'qman. Buz uyni, u qil uyni, balo qil. Man sizlarga aytganman, odamni rozi qilib, janob Zokirov degan vazirim bilan birga o'tirib, proyekt qilib, bosh vazirga hisobot qilib, keyin qilinglar deb berganman. Biza buz deysan. E, buzishdan oldin sen o'zingni kallangni buz, o'zingni kallangni buz. Sizlar bilan mana shunday katta-katta ishlarni biz amalga oshira olamizmi? Hech qachon oshira olmaymiz. Nimaga desa, sizlarga bir topshiriq berish o'zi. Odam qo'rqadi. Nimaga desangiz, saviyang yo'q, biliming yo'q, ilming yo'q, kitob o'qimaysan, prezidentning qarorini o'qimaysan.